Qiziq bitta faktda ahamiyat bergan bo'lsanglar, bir ikkita erkaklar xuddi yubka kiyib yurgandek kiyib yuribdida. Nima deb o'ylaysizlar, nimaga unaqa kiyib yuribdi? Ko'plar hayron, bular nimaga hindlarga o'xshab yubka kiyib yuribdi? Mana, misol uchun, mana bu erkak, ko'ryapsizlarmi, anaqa o'rab olgan. Nimaga shu o'rab olgan deb o'ylaysizlar? Shu yevropalik bo'ladimi, boshqa joylik bo'ladimi, bizani qadriyatlarimizni hurmat qiladigan insonlarda shu yerga shortida kirish mumkin emasligini bilib, uzun narsa kiyish kerakligini bilib, mana bunaqa shortigini ustidan shuni o'rab olib kirib chiqyapti. Uyat bo'ladi, не то bo'ladi deyotgani yo'q, mana hurmatimizni joyiga qo'yyapti. Mana shortigini anaqasini yechdi, endi chiqib ketaveradi, chunki bu Kolon masjidi, masjidga yengi uzun kiyimda kirish kerak.